Mazkur davrdan keyin 6-sinf jahon tarixi darsligining 1-bobi tugaydi va 1-bobda xulosasini qilamiz, savollar beraman, hammasini e'tibor beramiz. Demak, 5-paragraf bu aynan Temur davri. Abdurillar Temur 1.5 gradusda eriydi. Bu endi shunchaki bilib qo'yishlaring kerak, jamcha kerakli ma'lumot emas. Temur davri haqida kerakli ma'lumotlarning bittasi boshlaymiz. Temurdan 1-bo'lib Chik Osiyoda xetlar foydalangan. 14-13-asrda. Mana. Demak, temirdan 1-bo'lib dunyoda foydalangan xalq xetlar. Xetlar kichik Osiyoda yashaydi. Buni hali ishkarida Old Osiyo mavzusida ancha o'tamiz, o'sha batafsil tushuntiramiz. Xetlar foydalandi. Xetlar temirdan ilk marta miloddan avvalgi 14-13-asrlarda foydalandi. Temirdan, xetlardan keyin 1-Mesopotamiya, 2-Eron, 3-Kavkaz o'rta hududlari foydalandi aholisi. Demak, 1-chi Kichik Osiyoda xetlar bo'lsa, keyin Mesopotamiya, Eron va Kavkaz o'rta hududlari aholisi foydalandi. Keyingi ma'lumot, sof temir tabiatda kamyob metal bo'lganligi uchun, mana aytib o'ramiz, kamyob metal bo'lganligi uchun dastlabki vaqtlarda undan dastlab zebu zingdan buyumlar yasalgan. O'sha taqinchoqlar. Yaxshi. Demak, temir juda ham kamyob modda bo'lganligi uchun, madan bo'lganligi uchun dastlab zebu zingdan buyumlar yasaldi. Endi temir buyumlari topilgan jahondagi mashhur yodgorliklar Misr faraoni Tutanxamon maqbarasi va Kavkazdagi Maykop qo'rg'oni. Mana shu ikkita yodgorlikdan temir buyumlariga boyligi bilan ajralib turadi. Demak, Misrning faraoni Tutanxamon maqbarasi va Kavkazdagi Maykop qo'rg'oni. Yaxshi. Endi diqqat qilamiz, albatta mehnat qurollarining temirdan yasalishi Endi sizlarga juda ham bu dahshatli ma'lumot emas. Temir albatta mis va bronzaga nisbatan juda ham qattiq va hozirgi kunda ham dehqonchilikda asosiy mehnat qurollari yasab kelinadigan madan. Shuning uchun ham mehnat qurollarining temirdan yasalishi avvalo tabiiy bu dehqonchilikni rivojlantirdi. Bo'ldi, dehqonchilikda. Endi e'tibor beramiz. Demak, aynan temirdan foydalanish katta maydonlarga dehqonchilik qilish imkonini berdi. Qaysi davrda inson katta maydonlarga dehqonchilik qilgansa tema deymiz. Endi O'rta Osiyoda miloddan avvalgi 9-8-asrlarda temirdan yasalgan ilk mehnat qurollari topildi. Yoki boshqacharoq qilib aytganda O'rta Osiyoda hududda ilk temir asrga o'tish qachon desa 9-8. Chunki vatanimiz hududidan o'sha O'rta Osiyo mintaqasidan topilgan dastlabki mehnat qurollari, ya'ni temirdan mehnat qurollari aynan 9-8-asrga ishlangani ma'lum bo'lgan. Endi diqqat qilamiz. Temir davri haqida gaplashganimizda shunday deb aytib beramiz. Qabilalar ittifoqi. Mana. Hurmatli abituriyentlar, qabila qaysi davrda paydo bo'lgan desa, qabila yozamiz. So'nggi paleolitda qabila ittifoqi desa, temirda. Temirda. Mana qabila so'nggi paleolitda qabila ittifoqi temirda. Chalg'imaymiz. Kelishdi-ya. Demak, men pastda testda so'raganimda qabila qaysi davrda paydo bo'lgan desa, so'nggi paleolitda, xarasho. Qabila ittifoqi qaysi davrda paydo bo'lgan desa, aynan temir davrida bo'ladi. Endigi ma'lumot, inson jamiyat endi harbiy demokratiya tamoyillari asosida yashay boshladi. Harbiy demokratiya. Demak, qabila ittifoqi temir davrida Endi jamiyat harbiy demokratiya tamoyillari asosida yashay boshladi temir davrida. Keyingi ma'lumot temir davrining boshlarida O'rta Osiyo aholisi 4 katta guruhga bo'lingan. 1 kohin, 2 jangchi, 3 dehqon, 4 hunarmand. Bo'ldi. Hurmatli abituriyentlar, qaytaramiz. Demak, temirdan 1-bo'lib xetlar foydalandi, Kichik Osiyoda foydalandi miloddan avvalgi 14-13-asrda. Mazkur Asrdan keyin, xetlardan keyin foydalandi Mesopotamiya xalqlari, Eron xalqlari va Kavkaz o'rta xalqlari. Albatta, temir kamyob modda bo'lganligi uchun undan dastlab zebu zinat buyumlari yasaldi. Temir buyumlariga boy Misr faraoni maqbarasi Tutanxamon va Maykop qo'rg'oni. Maykop qo'rg'oni albatta Kavkazda. Keyingi ma'lumot. Mehnat qurollarining temirdan yasalishi dehqonchilikning rivojlanishiga asos bo'ldi va inson aynan temir davrida katta maydonlarga dehqonchilik qilish imkonini berdi. O'rta Osiyo hududida temir davriga o'tish miloddan avvalgi 9-8-asr, chunki aynan mana shu davrga oid bizdagi ilk mehnat qurollari yasalgan. Yaxshi. Keyingi savol. Qabilalar ittifoqi temir davrida, harbiy demokratiyaga tamoyillar asosida yashash temir davrida, temir davrida O'rta Osiyo aholisi 4 guruhga bo'lindi. Kohin, jangchi, dehqon, hunarmand. Yaxshi. Keyingisi
e'tibor beramiz. O'rta Osiyo jamiyatida jamiyat asosini tashkil etgan nimani degan tushuncha bor bolalar. Nimani bu katta oila. Demak, bizda dastlab katta oilalar nimani deb nomlangan. O'rta Osiyo hududida katta patriarxat oila nimani deyilgan? Bu aynan Avestodan bilamiz. Demak, biz o'tgan yuqoridagi darslarimizda aytgan edikki, O'rta Osiyo bo'yicha eng qadimgi yozma manba bu Avesto. Avestoda aytilishicha, O'rta Osiyo hududida katta patriarxal oila nima deb nomlanadi desa, bu aynan nimani. Ketdik. Endi urug' jamoasi bor. Urug' jamoasi bu Vis. Katta oila nimani? Urug' jamoasi Vis. Keyingisi hududiy qo'shnichilik jamoasi. Bu varzani. Bu varzani. Yana qaytaryapmiz. Tarixda necha marta takrorlasak ham bu albatta foydadan xoli bo'lmaydi. Faqatgina foyda. Demak, nimani katta oila, urug' jamoasi bu Vis, hududiy qo'shnichilik jamoasi varzani. Endi qabila Zantu. Albatta, Temur davrida paydo bo'lgan qabilalar ittifoqi esa Dahyo deb nomlanadi. Temur asriga o'tish davrida jamiyatning tuzilishi shunaqa tartibda bo'lgan ekan. Katta oila nimani? Urug' jamoasi Vis, hududiy qo'shnichilik jamoasi Varzana, qabila Zantu, qabilalar ittifoqi esa Dahyo deb nomlanadi. Hurmatli abituriyentlar, endi biz mazkur paragraf o'sha rasmli savollarga e'tibor beramiz. Birinchisi, o'sha bronzadan yasalgan qozon yoki qisqacha qilib aytganda bronza qozon miloddan avvalgi 6-5 asrga oid. Testlarimizda so'raydi, bronza qozon, demak, 6 sinf jahon tarixi darsligida berilgan bronza qozon nechinchi asrga oid desa, 6-5 asrga oid bo'ladi. Keyingi ma'lumot, temir pichoq. Temir davriga oid temir pichoq 7-6 asrga oid. Keyingi ma'lumot, xanjar va qin. Temirsa bu 1000 yillikka oid. 3-tagina yoki 4-tagina biz ko'rdik o'sha rasm savollarda. Birinchi rasm savolimiz bronza qozon 6-5. Keyingisi temir pichoq 7-6, keyingisi temirdan yasalgan xanjar va qin. Bu miloddan avvalgi 1000 yillikka oid edi. Xo'sh, yaxshi. Hurmatli abituriyentlar, biz temir davri haqida gaplashganimizda quyidagi ikkita ma'lumot urg'u berib ketaman men. Birinchisi qabilalar ittifoqi, ikkinchisi harbiy demokratiya asosida yashash. E'tibor beramiz. To'g'ri, hammasi juda ham muhim, hamma juda ham kerak, lekin har bir paragrafda qaysidir savollarga biz urg'u bersak, bu foydadan xoli bo'lmaydi. Yaxshi. Shuni bilan bizning 5-chi mavzuga bag'ishlangan temir davriga o'tishda O'rta Osiyo rivojlanish deb nomlangan mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Men o'rgatgan, tushuntirgan ma'lumotlarni yodlab olamiz. Shu bilan keyingi mavzumizga o'tamiz, keyingi bobimizda. Rahmat hammalarning e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta testlarni ishlashga harakat qilinglar.